بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بugün دالزرب موضوعlar turkumidan bazı sohbetlerini yapılaşamız. Köp tekrar kılıngan sohbetler bulsa da Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de فَذَكِّرْ فَاِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ degen esletin, çünkü esletme mu'minlerge manfaat keltiradi degan. Demak, ba'zi mavzular bor. U mavzular har doim, har zamon eng dolzarb mavzu sifatida musulmon insoniyatning, mu'minlar shaxsiyatining ko'z o'ngida turish kerak. Chunki mu'minning iymoni sayqal topib borar ekan, bu iymonga turli xil loyqa, botqoq, kir narsalarning aralashib qolmasligi talab qilinadi. Chunki iymon sof, yorqin holda tutilmasakan, bu iymonga turli iymonning ziddi bo'lgan narsalar aralashib, musulmon insonning hayotida, e'tiqodida buning achchiq samaralari o'z ta'sirini ko'rsatadi. Shuning uchun doim eslatib, doim bir-birimizga vasiyat qilib, doim bir-birimizni bu mavzulardan ogohlantirib borishligimiz lozim hisoblanadi. Bugun ulamolarning ehtiromi, tavqirul kubaro, katta zotlarning, e'tiborli insonlarning hurmati, ehtiromi shariat nuqtai nazaridan vojib ekanligi to'g'risida gaplashamiz. Sabab yana ko'p kuch-quvvat, ya'ni islomga ta'na toshini otib musulmon dinining, islomning asl manbalaridan xato topolmasdan, endi bu islomga mansub bo'lgan, islom manbalaridan xabardor bo'lgan ulamo zotlarga, imomlarga, peshvolarga ta'na toshi otayotgan insonlar bu uslublari bilan islomni qora otli qilishga, musulmonlarni e'tiqodlariga shubha uyg'otishga urinayotgan odamlar hisoblanadi. Tarixdan bu narsalar bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ilk vahiyni e'lonini boshlaganlari kunidan boshlagan. Sahobalar davrida, tobi'iylar davrida, ularning shogirdlari davrida va islom tarixining har bir qornida, har bir dahrida bunga o'xshagan islomga ta'na toshini otish yo'lini eplolmaganlar islom ulamolariga ta'na toshlarini otishgan. Bu ta'nachilar musulmon ulamolarini obro'sizlantirish oqibatida islomga ikkinchi etapda ta'na yetkazishlikni maqsad qilishgan. O'rtadagi o'yinchilar bu narsalarni tushunib yetmasalar-da, kimga nima uchun o'ynayotganlariga o'zlarining farosatlari yetmasa-da, lekin asl oqibat Alloh subhanahu va taoloning diniga ta'na qilib, Alloh subhanahu va taoloning shariatiga tosh otib qo'yganlarini oqibatda tushunib yetishgan. Ba'zilariga kech bo'lgan, pushaymon qilishgan, pushaymonliklari kech bo'lganligi uchun o'zlariga manfaat bermagan. Ba'zilar to'g'ri ma'noda tushunib yetganlari uchun tavba qilishgan. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. آل إمران سورة 18 آيات. الله تعالى özü guvohdir, özü guvohlik berdi, shohid bo'ldi, shohidlik berdi. لا إله إلا هو, Allah'tan özge iloh yo'qligiga. Va qoiman bil qist, shu Allohning sifatlariga daxil bo'ladi. Ya'ni adolatni qoyim qiluvchi zot
Allohdan o'zga iloh yo'qligiga Allohning o'zi guvohlik berdi. Val malaikatu farishtalar guvohlik berdi va ulul ilmi va ilm egalari ilmli insonlar guvohlik berdi. Alloh aziz va hakim zotdir deydi. Mana shu oyati karimani tafsirida Imom Tabariy rahimahulloh mufassirlarning eng peshvolaridan bo'lganlar aytadilarki, agar Allohning nazdida e'tiborli boshqa qandaydir mansab bo'lganda edi, uni albatta farishtalarning yonida zikr qilgan bo'lardi. Farishtalarning yonida o'zining guvohligi bilan teng shirik qilgan, ya'ni obro'sini, e'tiborini, ehtiromini ko'tarib zikr qilgan zot ilm egalari deyapdi. Ulul ilm, ilm egalari deyapdi. Haq subhanahu va taolo ilm egalarini o'zining va farishtalarning guvohligi bilan yonma-yon zikr qilyapti. Alloh subhanahu va taolo ulamolarning e'tiborini, sha'nini bu qadar yuksaklikka ko'tarib zikr qilyapti. Kimda-kim shu ulamolarni o'zining shaxsiy tushunchalari, o'zi tushunib yetmagan va asl ma'nosiga yetib bormagan o'zining shaxsiy tushunchasidagi ma'noga nisbat berib ulamolarni tanqid qilayotganlar Alloh subhanahu va taoloning guvohligiga qarshi chiqayotgan odamlar hisoblanadi. Shuning uchun e'tibor bersangiz, bunga o'xshagan mavzularda ulamolarni tanqid qilyapmiz biz, biz haqni gapiryapmiz biz degan odamlarning 99% yuzini berkitib oladi. Nimaga? Chunki Alloh hurmatini ko'tarib qo'ygan, Alloh maqtab qo'ygan zotlarni yomonlashlik uchun yuz bo'lmasligi kerak. Beyuz bo'lish kerakki, Allohning maqtab qo'ygan sifatiga ega bo'lgan zotlarni yomonlay olsin. Yuzsizlar yomonlay olsin, ya'ni yuzi bor insonlar agar yuzi bilan ulamolarga ta'na toshini otsa, xalq ichida o'zidan o'zi chetga surilib qoladi. Ba'zi odamlar bor, bilamiz kimligini. Ulamolarga tosh otadi, ahli ilmlarni tanqid qiladi o'zicha, qo'shtirnoq ichida tanqid qiladi. O'zi kim? O'shalar xalq ichida e'tiborli odamlarning nazaridan qolgan odamlar. Fotir surasida Haq subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innama yakhshalloha min ibadihi al-ulama. Albatta, albatta Alloh subhanahu va taolodan uning ulamo bandalari qo'rqadilar. Haqiqiy Allohdan qo'rquv hissini ulamolar chirik his qilish boshqa odamlarga nasib bo'lmaydi. Bu oyati karimadan ko'zlangan maqsadni mufassirlarimiz ko'p joylarda keltirganlar. Ya'ni ulamolar Allohdan qo'rqishadi degani, Allohdan qo'rqqanlar ulamo bo'ladi degan ma'noni ham ifoda qiladi. Haqiqiy Allohdan qo'rqadigan insonlarga ulamo sifati beriladi. Olimlik nima? Kitob o'qib, tafsir qilib, hadis yodlab, Qur'onni xohlagan joydan o'qib berishlik ulamolikni asl belgisi hisoblanmaydi. Albatta busiz ham bo'lmaydi. Hadisni bilish kerak, Qur'on oyatlarini bilish kerak, sabab nuzullarini bilish kerak, xos omni tushuntirib ola tushuna olish kerak. Makki madaniy oyat hadislarni yaxshi anglash kerak. Bu ilk talab qilinadigan narsa. Ba'zi odamlar aytganidek buni inkor qilib, faqat amal qilsagina olim bo'ladi demasligimiz kerak biz. Olimning, ulamoning shartlaridan biri albatta oyat hadislarni bilish kerak. Oyat hadis ma'nolariga dalolat qiladigan, shariatda zaruriy bo'lgan ilmlarni bilishi kerak albatta va haqiqiy olim bo'lishlik uchun sifat sifatida Alloh subhanahu va taolo Allohdan qo'rqishlikni ilova qilyapti. Ulamolikni, olimlikni belgilaridan eng yorqin belgilaridan biri Allohdan qo'rqish. Allohdan qo'rqadigan insonlar Alloh buyurgan narsalarni inkor qilmaydi.
Alloh subhanahu va taolo qaytargan narsalarni halol sanamaydi. Allohdan qo'rqish ilk etapda turadi, ya'ni birinchi pag'onada turadi. Men Allohdan qo'rqaman degan inson matnni bilar ekan, asl qoidalarni bilar ekan, ularga zid yurmaydi. Nimaga? Innama yakhshalloha min ibadihil ulama. Allohdan faqat va faqat uning ulamo bandalarigina qo'rqadi. Innama hasr bilan kelyapti. Albatta ta'kidi bilan kelyapti. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Ayting ey Muhammad alayhi salam ummatga aytib qo'ying. Biladiganlar bilan bilmaydiganlar barobar bo'larmidilar? Bu oyati kalimada qul hal yastawi alladhina ya'lamuna fe'l bor, ya'ni muzori fe'li. Hozir zamon va muzori fe'li doimiyni bildiradi. Har doim, har doim biladiganlar bilmaydiganlar bilan barobar bo'lmagan. O'zi savol oyat kalima Alloh subhanahu va taolo savol tariqasida nozil qilyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga ham talab qilyapti, ayting ummatingizga deb. Lekin savol inkori deydi buni. Savol javobi o'zi bilan. Savol inkori, inkor qilyapti, ya'ni barobar emas-ku axir degan ma'noni ifoda qilyapti. Va ya'lamuna kalimasi, biladiganlar kalimasining maf'uli yo'q. Nimani biladiganlar? Bundan bilinadiki, har qanday olim ilmdan mosuvo bo'lgan odamlardan ustun turadi. Ba'zi o'xshatishlarni qilyapti-ku ba'zi trollar, o'zlaricha dunyoni eng muslih islohotchilari deb da'vo qilgan odamlar bor-u. Shu odamlar ba'zi ahli ilmlarni kitob yuklatilgan eshak deb o'xshatishyapti. Yahmilu asfara kelgan Qur'oni Karimda. Kamathali lihimari yasmilu yahmilu asfara. Xuddi ustiga sifrlar, ya'ni bir qancha asarlar, kitoblar yuklatilgan eshakka o'xshaydi degan oyati karimani o'zlari yoqtirmagan ahli ilmlarga nisbat berishga urinishyapti. Oyati karima Musa alayhi salatu vassalomga azor bergan qavmning misoli edi. Ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina aza Musa. Oyati karima bor. Ey iymon keltirganlar, Musoga azor berganlar kabi bo'lmanglar degan buyruq bor. O'sha buyruqdagi Musoga azor bergan qavmlarni Alloh taolo kitob yuklatilgan eshaklar degan. Musa alayhi salatu vasallam o'z qavmining ahli ilmi edi. Vahiy qabul qilib olayotgan, ergashilish lozim bo'lgan payg'ambarlardan biri edi. Payg'ambarlarni boshqa insonlardan ustun qiladigan fazilati, boshqa odamlar payg'ambarlarga ergashishligi lozim bo'lgan yagona sifat bu ilm edi. Vahiy edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam anbiyolarning ta'rifini aytganlarida al-anbiya al-ulama varasatul anbiya dedilar. Ulamolarning ta'rifini aytganlarida. Imom Termiziyda rivoyat, sahih hadis. Ulamolar anbiyolarning merosxo'rlaridir dedilar. Varasatul anbiya va Al-anbiya lam yuvarrisu dinaran wala dirhama dedilar. Anbiyolar dinar ham, dirham ham, tilla ham, kumush ham meros qoldirishmaydi. Albatta ular meros qoldirsa, ilm meros qoldirishadi dedilar. Wa man akhadahu akhadha hadzan wafir. Wafiran dedilar. Akhadahu hadzan wafir. Kim o'sha ulamolardan qolgan ilmni olar ekan, u haqiqiy yetuk nasibani opti dedilar. Mana bu hadis sharifda ulamolarni payg'ambarlarning merosxo'ri ekanligi va albatta payg'ambarlardan qolgan meros ilm ekanligiga dalolat qilyapti. Endi bir ahli ilm, bir o'zini islohotchi deyotgan
yuz ko'zini yuvishni yaxshi bilmaydigan qandaydir xoin tabiat yoki troll profil ochib olib kimligini ko'rsatishlikka xijolat qiladigan yuzsizni gapiga ko'ra ustiga kitob yuklatilgan eshak bo'lib qolavermaydi. Xos aytilgan bir mavzuni om qilib sizga yoqmagan ulamolarga ishlatib yuborishingiz insofsizlik bo'ladi bu. Va ba'zi o'rinlarda shuni yaxshi bilish kerakki, ulamolar ba'zi fikrlarni aytsa, oddiy odamlar uni tushunmasligi va hazm qilmasligi zamonasida o'zining davrida uni yetib olib bormasligi mumkin. Bu o'sha ulamolarning xatosi va ularning dinga amal qilmasligiga 100% dalolat qilavermaydi. Balki siz tushunmayotgandirsiz. Siz o'xshatolmayotgandirsiz. Siz ko'rmagan, siz bilmagan tasavvurni, siz tushunmagan profilni tushunmasligingizni aybi o'zingizdadir balki. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Alloh subhanahu va taolo sizlardan ilm berilgan zotlarning darajatlarini yuksaltiradi. Alloh nima ish qilayotganinglardan xabardor zotdir. O'ta xabardor zotdir. Ulamolarning makonati ummat ichida juda muhim va juda e'tiborlidir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ummat ichidagi ulamolarning peshvosi ekanlarida shak shubha yo'q. Sahoba ikromlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga iymon keltirgan zotlar, as-sabiqunal avvalun bo'lgan ilk qadamda Rasulullohning yonlarida turgan zotlar eng peshqadam ulamolar zotlaridir. Sahobalarning barchalari payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ko'rishlik bilan juda katta maqomga erishishgan. Lekin bu sahobalarning ichida ham darajasi balandlari bor edi. O'sha darajaga e'tibor qaratsangiz, ilm bilan, fazilat bilan fazilatlanardi. Sahobalarga shogird tushgan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni ko'rmasa-da, sahobalarning qoldirgan meroslarini o'zida olgan zotlar yer yuzida bu xalqlarning, insonlarning yulduzlari bo'lib tanildilar. Shu o'rinda bir savol bor. Ulamolar umuman xato qilmaydilarmi? Ulamolarda xato bo'lishlik huquqi yo'qmi? Nima uchun biz o'zimiz shaxsiyat, inson sifatida ulamolarga o'zimiz xohlagan profilni chizib, ulamo degani mana shunaqa bo'lish kerak degan shartni, xarakteristikani yozib olganmiz. Nima uchun? Nima uchun ulamo degan insonlar, zotlar siz aytgan profilda sutdan chiqqan qoshiqdek bo'lish kerak? Nima uchun? Yer yuzida xato qilmaydigan, gunoh ish qilmaydigan yagona jamoa payg'ambarlar jamoasi. Xato qilmaydigan, xatosi gunoh sifatiga ta'rif qilinmaydigan zot payg'ambar alayhissalom. Undan keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu dan to qiyomatgacha keladigan ilm ahllari bo'lgan ahli solih insonlarning barchasida xato, gunoh ehtimoli bor. Avvalo buni yaxshi bilib qo'yishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Hudaybiya g'azotida Hudaybiya hali boshlamasdan turib sahobalarga aytdilarki, tush ko'rdim, tushimda Ka'bani, Makkani tavof qilyotgan ekanmiz, hajga boramiz dedilar. Haj tadorikini ko'rdilar va keldilar. Hudaybiyada mushriklar sahobalarni Makkaga kirgizmaslikka urinishdi. To'xtab qolishdi. O'rtada ancha muncha gap-so'zlar bo'ldi va sulh bo'ldi. Makkaga kirmaysizlar bu yil. Bu yil qaytib ketasizlar.
va falan falan 10 ga yaqin band imzolandi. Mana shu imzolangan paytida sahobalarda ba'zilarida ikkilanish paydo bo'ldi. Nahotki biz haq bo'lsak, nimaga shuncha yo'l bosib kelib, 2 qadam qolganda Ka'baga kirmaymiz? Nimaga? Mana bugungi kundagi bo'layotgan hodisalarda musulmon birodarimga tarixdan ibrat olish siyratini darsini aytib qo'yayman. Hammamizga tegishli, menga ham tegishli, sizga ham tegishli. Ahmadga ham tegishli, Dilshodga ham tegishli. Hammamizga tegishli bu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam vahiy orqali bu ishga amal qilyapkandilar. Bu ishning, sulhning oqibatida musulmonlarga 10 yillik imkoniyat bor edi. Islomni da'vat qilish, keng, erkin, emin erkin hayot mobaynida islomni tushuntirish juda katta yutuq edi bu. Lekin o'sha paytda odamlarning g'ururi, odamlarning shaxsiy tushunchasi bo'layotgan ishni noto'g'ri deb talqin qila boshladi. Agar o'sha hodisa hozir bo'lganda edi, hozir shunaqangi imkoniyatlar bo'lganda edi, ijtimoiy tarmoqlardagi troll profillar payg'ambar alayhi salatu vasallamning ishlarini ham chippakka chiqarishga urinishardi. Yo'q deb ko'ringchi. Urinishga o'sha paytda ham urinishdi. Ya'ni sahobalarning ichida ba'zilari sig'dira olmadi, hazm qila olmadi bu ishni. Payg'ambarimiz alayhi salam mana sulh tuzdik, tuyalarni qurbonligini so'yinglar, orqaga qaytamiz deganlarni sahobalardan birortalari qimirlab ham qo'ymadi. Xavotir qilib Ummu Saloma onamizning oldiga kirdilar. U ummat payg'ambarga ergashmay qo'ydi. Payg'ambarga ergashmagan ummatning boshiga balo keladi deb xavotir qilganlarida Ummu Saloma onamiz o'rgatdilar. Siz chiqib tuyangizni so'yavering. Tuyangizni so'yavering, qolganlar ergashadi dedilar. Chiqdilar, tuyani so'ydilar, qolganlari ergashdi. Bu misol nimaga misol? Bugungi kunimizga qanaqa qilib buni illatini, qiyosini keltiramiz. Ko'rinishidan sizni ko'zingizga shar'iy nuqtai nazardan, manfaat nuqtai nazardan, haqiqat nuqtai nazardan to'g'ri ko'rinmasligi mumkin ba'zi narsalar. Sizni ko'zingizga to'g'ri ko'rinmasligi mumkin. Va siz bu to'g'ri ko'rinmagan fikrga xulosa yasab, bu to'g'ri emas bu. Haqiqat men tarafda deyishlikka shoshilmasligingiz kerak. Bu bugungi kunda men bugungi zamonimizda bo'layotgan voqealikda bo'layotgan hodisalarga misol keltiraman. O'sha hozirgi Hudaybiyadagi bo'lgan holat bilan ayni fikriy muhitni qiyoslab beraman. Ba'zi telekanallarda Odilxon qori, Rahmatulloh qori domlalarimiz chiqib forma masalasida gap gapirishdi. Forma masalasida forma maktabni holatiga ko'ra formani joriy qilingani va formani joriy qilayotgan bu diniy idora masligini diniy idoradan so'ralgan qog'ozlarga diniy idora ro'mol diniy kiyim emas, buni har kim xohlagan joyda kiyishi mumkin deb diniy qo'mita bunga izoh berganligini, bunga o'xshagan narsalarni hammasini gapirishdi. Va odatga ko'ra kanalda, ya'ni telekanalda bu suhbat montaj bilan kesilib, turli xil uslublarda berildi. Va talqinga e'tibor bersangiz, talqin qiladiganlarning boshida bu nasabi aniq bo'lmaydigan, kimdan paydo bo'lganligi noma'lum bo'lgan Abdurahim Shoshi degan profildagi sharlatan bunga o'xshagan mavzularni ayyuhanna solib tarqatdi o'zining tushunchasi bilan. Gap ko'paydi, uni atrofida bunga o'xshagan betayinlar, benasablar ko'p. Nasabini tayini yo'qlar bor. Ya'ni kimda o'qiganligi ma'lum emas. Qayerda o'qiganligi ma'lum emas, kimligi ma'lum emas. Odamlar chaynashtirasa. Nima deyishdi? Dindan chiqdi, kofir bo'ldi, murtad bo'ldi, o'ldirish kerakgacha borishdi. La'natlash haddan oshdi. O'sha kunlarda men ham jonli muloqotlar qildim. Mendan ham so'rashyapti.
Hijobga pozitsiyangiz nima deb so'rayapti mendan. Bu savolni berayotgan odamni qanday tushunish mumkin? Men musulmon bo'lsam, Qur'on, hadis ilmlari bo'yicha bir qancha yil hayotim, umrim shuni ichida ketgan bo'lsa, la ilaha illalloh kalimasi tilimda, qalbimda joriy bo'lsa, musulmon bo'lsam, qanaqasiga mendan hijob haqida pozitsiyasini so'raydi odamlar, qanaqasiga? Buni so'rayotgan odam yo dushman provokatsiya uchun so'rayapti, yoki niyati buzuq odam. Men hijob farz emas deyishimni kutayotgan odam. Usulda qoida bor. Bir kishini nima javob berishligini bila turib savol bergan odam javobga javobgar bo'ladi. Masalan, bir johil odamga bir gapni gapirsangiz, u johil Allohni inkor qilib, tili bilan Allohni inkor qilishi mumkin. O'sha Allohni inkor qilishligini bila turib, siz savol bersangiz, o'sha savolingizga uni Allohni inkor qilganlik gunohi bilan sherik bo'lasiz. Qoida bu, usul qoida bu. Men hijobni inkor qilishni gunohi kabira, inkorni aqidaviy qilsa kufr deb bilaman. Bu tortishilmaydigan mavzu. Endi buni so'rayotgan odam kim? Tasavvur qiling, kim bunaqa savolni berishi mumkin? Din dushmani berishi mumkin. Yoki niyati buzuq odam berishi mumkin. Niyati buzuq, mendan buzuq narsani kutib o'tirgan odam berishi mumkin. Gap so'z ko'paygandan keyin Rahmatulloh domla mehrobdan turib, u gap noto'g'ri, u gapni noto'g'ri talqin qilishdi. Asl gap ma'nosi bu: hijobni inkor qilmayman, Qur'on o'qigan odamman, men mehrobda turgan odamman, Rasulullohning omonatlarini tepasida turgan odamman, dedi. Ya'ni la yunsabul qawlu lisakitinil qawl. Sukut qiluvchiga qavul nisbat berilmaydi. Bu bitta qoida. Ya'ni bir odam indamay turgan bo'lsa, u falon narsa dedi, indamasligi falon narsaga ma'noga ifoda qiladi deb unga hukm chiqarishga hech kim haqqi yo'q. O'zidan so'rash kerak. Dastlab ajablandik. Dastlab ba'zi mavzularda o'zidan so'rashlikka ehtiyoj tug'ildi. Lekin chiqib inson rahmatulloh domla mehrobda turib aytgan gapining asl ma'nosi mana bu deb ifoda qildi. Lekin imomlarimizni xato qilishligini orzu qilayotgan buzuq niyatli odamlar bunga ko'nmayapti. Yo'q, xato qilgan gapingizda turing siz, deyapti. Xato qildingiz-ku siz, o'sha xatoda turaverishingiz kerak, chunki biz sizni chaynashimiz kerak, qornimiz och, biz shunaqa harom yeb o'rganib qolganmiz, deyishyapti. Bitta yangi profil chiqibdi. Ota nima uni? Abdulhamid Fatih degan. Yuz yo'q, kimligi ma'lum emas. Bizning deb yozayapti. Kim u bizning? Ayollar jamoasimisiz siz? Qaysi jamoadansiz? Bizning kim u? Abdulhamid Fatih. Menimcha kirib ko'ryapti ular meni. Kimsiz siz? Shariat nuqtai nazaridan, shariatning nuqtai nazaridan kimsiz? Shariatga, islom ummatiga, musulmonlarga nima taqdim qildingizki, musulmonlarning imomlarini loylashga harakat qilyapsiz? Rahmatulloh domlaning xatosi yo'qmi? Xatosi ko'p. Menikidan kam bo'lsa kerak-ku, lekin bor xatosi. İmamlarımızın hatası yok mu? Bor, hataları bor. İmamlarımız hatakar insanlar. Ha, doğru. Lekin sizniçe, sizni hatayınız yok mu? İmamlarını tanqid qilayotgan zot. B100 zot. Hatalarınız bor ki sizni ham. Hammamizda hata bor u. Endi biz shunaqangi o'rinlarda nimaga murojaat qilishimiz kerak? Kimga murojaat qilishimiz kerak? Shariatgami? Shar'iy nuqtai nazardan. Shariat nuqtai nazaridan bu mavzularda islom nima deydi?
Abdullah ibn Mubarak aytadilar ki, "Man istahaffa al-ulama zahabat akhiratuhu" deydilar. Kim ulamolarni past sanasa, pastga ursa, oxiratini ketqazibdi deydilar. Qur'oni Karimda "Va man yu'azzim sha'airalloh fa innahu min taqval qulub" degan Alloh taolo. Kim Allohning shiorlarini ulug'lasa, u qalbning taqvosidandir degan. Qalbida taqvosi bor odamlargina Allohning shiorlarini ulug'laydi degan. Allohning shiorlarida ilk ta'rifda islom dinining nomi bilan doimiy suratda yonma-yon zikr qilinadigan shiorlarni Allohning shiorlari deyiladi. Azon Allohning shiorlariga kiradi. Masjidlar Allohning shiorlariga kiradi. Peshvolar, imomlar, ulamolar Allohning shiorlariga kiradi. Ulamolarimiz qadimdan salaf ulamolarimiz shar'iy ilmlarda peshvo bo'lgan zotlarni Allohning shiorlaridan biri deyishgan. Kimda kim ulamolarni pastga urishga harakat qilsa, ularning xatolarini kutib poylab tursa, u Allohning shiorlariga ta'na yotirayotgan odam bo'ladi. Qalbida fisqi bor, nifoq aralashayotgan, fasod aralashayotgan odamlar bo'ladi. E'tibor beryapsizmi? Shu ishlarni qilayotganlar nima uchun ochiq yuz bilan chiqisha olmaydi? Nima uchun? Chunki bilishadi ular ulamolarning obro'si Alloh subhanahu va taolo tomonidan ko'tarib qo'yilganini. Ochiq yuz bilan chiqsa, uni odamlar bir tiyinga olmasliklarini biladi. Chunki o'zi ulamolarning safiga kira olmagan. O'shandan hasadi bor uni. Chaynashga, tanqid qilishlikka boshqa soha egalari qolmaganmi? Yo'qmi? Boshqa soha egalari yo'qmi chaynashga? Yuzma-yuz borib turib, sen xato qilyapsan, tanqid qilishlikka yo'qmi boshqa soha ulamolari? Boshqa sohaning egalari? Bor. Ularning himoyachilari bor. Ularni himoya qilib, kerak bo'lsa, kerak joyga o'tkazib qo'yadigan kuchlari bor, quvvatlari bor boshqa sohalarni. Ularga duxi yetmaydi bularni. Ulamolarimizchi, bechora ulamolarimizning himoyachisi yo'q. Allohdan o'zga. Ularga nima deyilsa ham bo'laveradi. Obrot olyapti shunaqa deb. Shunaqa qilib obro olishyapti. Hozir din haqida tanqid gapirsa obro oladi o'zicha, o'zining doirasida. Xato ketibdi, xo'p, mana gapda xato ketdi, xo'p. Keyin so'rang o'zidan, so'ray mana mehrobga chiqib gapiryapti, yo'q bu gap xato deyapti. Aslida mana bu ma'noni gapiryapman deyapti. Shunaqa degandan keyin ham yo'q deysizmi? Yo'q deysizmi? Ulamolarimizga ta'na yog'diradiganlarning toifalari tarixdan ma'lum. İlk İslam'ın bölünüşüge, İslam'ın içiden zarba verişge uğrungen Yahudi taifelerden sebe'iler var. Ular uşa Şia taifelerini şekillendirişlik için cüde katta maliyevi politikişip, fikri hareket kılışıp Şia taifesini şekillendirip çıkarışken. Ularının ilk İslam intizomini buzishlik uchun sarflagan harakatlari ulamolarni tanqidi bilan boshlangan. Islom peshvolarini tanqidi bilan boshlangan. Shia toifasining tamomila aqidadagi buzilishi, Islom ahli sunna val jamoasidan ajrab chiqishligiga ilk sabab bo'lgan turtkilardan biri ulamolarni haqorat qilish, peshvolarni obro'siga tajovuz qilish bo'lgan. Doim suhbatda takrorlayapmiz. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni, Hazrat Usmon, Hazrat Umar radhiyallohu anhum larni, Oyisha onamizni, Hafsa onamizlarni haqorat qilishdan boshlashgan. Tamomila sahobalardan 100 mingga yaqin sahobani murtad bo'ldi deyishgan. Dindan chiqdi bular deyishgan. Bu degani nima degani? Ularga ergashmaslik kerak deyishgan.
Ba'zi tushunolmay turgan birodarlarimiz, mana Dilshodga o'xshagan tushunolmay turgan birodarlarimizga mantiqiy savol. Biz ulamolar deganda faqat o'lib ketganlarnigina e'tibor qilishimiz kerakmi? Biz ulamolarni hurmat qilish deganda faqat vafot topganlarnigina hurmat qilishimiz kerakmi? Biz ulamolar deganda hech bitta xatosi yo'q, oppoq sut kabi bo'lgan odamlarni tasavvur qilishimiz kerakmi? Biz ulamolar deganda ulamolarga tanqidchilarni ulamolarning saviyasida tushunishimiz kerakmi yoki ko'chadagi itam bitam ulamolarga osilaversa gapini olaverishimiz kerakmi? Ha, o'sha beyuzlarni ham it bit deb atashga haqqim bor. Chunki uni it yoki bitligini biz bilmaymiz qayerdan kelganini. Falon joyga olib chiqib ulamolarimizni obrosini to'kishyapti. Siz to'kmang, siz himoya qiling ulamolarni. Siz himoya qiling, bu bizning vojibotimiz, bizning zimmamizdagi vojibotimiz. Yo ahli ilm bo'ling, yo ahli ilmni hurmat qiladigan, unga muhabbat qiladigan bo'ling. U ham bu ham bo'lmasdan ahli ilmni ta'rif qiladiganlar safiga qo'shilmang. Imom Molik aytadilar: Inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun oyatida albatta Allohning avliyo zotlari, Allohning do'stlari, vali zotlar ularga xavf ham, qo'rquv ham yo'q. Ular Allohga iymon keltirgan va taqvo qilgan zotlardir. Mana shu avliyo, Allohning avliyolari vali zotlar kim deganda Imom Molik aytgan ekanlarki, agar yer yuzidagi ulamolar Allohning do'stlari bo'lmasa, boshqa toifani Allohning do'sti deyishga men xijolat qilaman degan ekanlar. Biz faqat vafot topganlarni emas, bugungi zamonamizda hamin qadar bo'lgan. Xo'p, tahoratga yaramasa-da tayammumga yaraydigan ulamolarimizni boshimizga ko'tarishimiz kerak. Bizni vazifamiz xatolarini iloji boricha xaspo'slashimiz kerak. Ochiq oydin sarohatan kufrga, gunohi kabiraga, zalolatga ketadigan gaplari bo'lsa, o'zidan tasdiqlab olishimiz kerak. Agar tasdiqlagandagina uni keyin inkor qilishimiz kerak. Allohga itoat qilishlikda mahluqqa osiy bo'ladigan, ya'ni Allohga osiy bo'ladigan ishda mahluqqa itoat qilmasligimiz kerak. Bu bor umumiy qoida. Lekin o'zi tushunmasdan o'ziga o'zi bitta xulosa yasab olib, o'ziga o'zi bitta gapni to'qib olib, tushunib olib, buni mana shu ulamo aytdi, mana shu mehrobdagi odam aytdi, shuning uchun buni biz la'natlaymiz deyishlik bu insofsizlik. Ulamolarga ta'na qiladigan ikkinchi toifa bu din dushmanlari. Safingizni yaxshi belgilab olishimiz kerak, birodarlar. Qaysi safda turganimizni belgilab olishimiz kerak. Ulamolarga ta'na qiladigan toifaning yana bittasi bedin, dinsiz odamlar, ya'ni islomdan tashqaridagi muxoliflar. Alloh subhanahu va taolo ularni ba'zan kofirlar deb nomlagan, ba'zan ahli kitoblar deb nomlagan, ba'zan munofiqlar deb nomlagan. Fala tuti'il kafirina va jahidhum bihi jihadan kabira deydi Alloh taolo Makka paytida bu oyatni nozil qildi. Kofirlarga itoat qilmang va ularga qarshi Qur'on bilan katta jihad qiling dedi. Mana bu oyat Makka da nozil bo'lyapti. Ilmdan biroz xabari bor birodarlarimiz yaxshi tushunadiki, Makka davridagi jihad haqidagi kalimalar bu qurolli kuchga dalolat qilmaydi, qurolli urushga. Chunki Makka davrida qurolli urush ruxsati bo'lmagan. Ozchilik musulmonlar zaif holatda turgan paytida Alloh taolo kofirlar bilan katta jihad qiling deyapti payg'ambarimizga. Ularga itoat qilmang, ularga katta jihad qiling. Qanaqa qilib jihad qiladi? Kofir Qur'on bilan borib urasizmi boshiga? Yo'q. Bu joyda ilmiy munozaralar, ilmiy bahslar, fikriy kurashga chorlash bor. Qur'on bilan degani ilm bilan. Ha, Qur'onsiz bo'lmaydi, birodar. O'sha
kitob yuklatilgan eshak deyotganlar bor-u, ularning yelkasida kitobi yo'q eshaklar o'shalar. Kitobi yo'q eshaklar, bir tiyinga qimmat eshak. Ha, kitob kerak. Xatosi bo'lsa ham, nuqsoni bo'lsa ham Qur'oni kerak, Qur'on bilan jihod qilish kerak. Qur'on bilan bahs, munozara maydoniga kirish kerak. Kofirlar ulamolarga ta'na qiladi. Missionerlik harakatlarining hammasiga qarang, ulamolarni chalamullalikda ayblash, dinga ta'na qilishlikda ayblash, ulamolarga ergashgani uchun Isoni sotgan, shuning uchun undog'ida, mundog'ida degan gap bilan ulamolarga ta'na qilishgan. Nimaga? Bilishadi, ulamolarni obro'sizlantirilsa, qolgan qavmni, jamoatlarni bemalol isyonga, osiylikka, gunohga chorlay olishadi. Hatto e'tiqoddan, aqidadan ham chalg'ita olishadi. Ulamolar bu aqidaning buzuq tushunchalarini ummat ichiga kirishni oldin olib turadi. Ulamolarni demak, boshqa din vakillari, islomga muxolif bo'lgan kuchlar tanqid qilishadi va bundan ko'zlangan maqsadlari bor. Ulamolarni munofiqlar yomon ko'radi. Ulamolarni bid'atchilar yomon ko'radi. Ulamolarni aqidasi buzilgan, radikal, xavorij tushunchadagi odamlar yomon ko'radi. Munofiqlar yomon ko'rishligi Tavba surasida Alloh subhanahu va taolo munofiqlarning eng katta dodalari, eng kattasi Ubay ibn Salul, Abdulloh ibn Ubay ibn Salulni hikoyasini keltirgan. Tavba surasida. Tabukdan qaytib kelishayotgan payti Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalari bir jamoada o'tirishganda qorilar o'tib qolishadi. Qori, sahobalarning qorilari, ilmli ulamolari o'tib qolishadi. Sahobalarning qorilari degani faqat Qur'onni yodlagan emas, Qur'onning ahkomlarigacha biladigan ulamolari o'tib qolishganda Ubay ibn Salul, Abdulloh ibn Ubay ibn Salul ulamolariga, qorilarga qarab, mana bularni qornini qara. Bularga o'xshagan qo'rqoq, bularga o'xshagan o'zini qornini o'ylaydigan odam ko'rmaganman umrimda dedi. O'xshatyapsizmi kalimalarni? Qorilarimizni bugungi kundagi profillar, saroy mullasi deyotgan, ustiga kitob yuklatilgan eshak deb o'xshatayotganlar kalimalarida haq ishlatayapman desalarda Abdulloh ibn Ubay ibn Salulning gapini gapirishyapti. Dunyoga berilgan ulamolar, imomlar, peshvolar hammasini biznesi bor, hammasi shu biznesidan qo'rqadi deyotganlarning qalbida o'sha nifoqning urug'i bor. Hammasi bilan gaplashib ko'rdingizmi siz? Hammasi shunaqa dunyoparastmi? Yuzma-yuz gaplashdingizmi? Yo'q, deydi. Falonchidan eshitdim, deydi. Hamma imomning biznesi bor, biznesidan qo'rqadi. Hamma imomga javob bera olasizmi? Haqiqatda shunaqamikin? Masjidda ishlab, masjiddan bir tiyin oylik olmasdan qaytanga masjidga o'zining shaxsiy jamg'armasi bilan pul sarflab masjid qurayotgan odamlarni siz guvohimisiz? Bir mahallada imom bo'lib turgan birodarimizni, bir mahallada imom bo'lib turgan birodarimiz boshqa rayonga imomligi tugab ketgandan keyin, o'tib ketgandan keyin o'sha mahalladagi kambag'al odamlardan 20 ga yaqin masjidga chiqqan. Imom ketib qolganligini o'sha kambag'allar bilgan. Nimaga? Hech kimga bildirmasdan har kuni kechqurun ularni uyga bozor qilib tashlab ketar ekan. Imom nomini ham bildirmaydi, kimligini ham aytmaydi. Imomligini bilishadi. Abdulloh ibn Ubay ibn Salul qorilarni, ulamolarni, sahobalarning ulamolarini. Bu qorni kattalar dedi. O'y saroy mullalari bugungi til bilan aytganda. Qo'rqoqlar dedi. Haqni ayta olmaydigan deyapti-ku bugun. O'zini yuzi yo'q, haqni ayta olmaydigan deb ta'na qiladi. Ziddiyat, bir-biriga zid narsalar bular.
Abdullah ibn Ubay ibn Salul, o qornu kattalar dedi. Qornini o'ylab yuradiganlar qo'rqoqlar dedi. Nifoq alomatimi? Ulamolarni kim yomon ko'rar ekan? Munofiqlar yomon ko'radi. Bu gapni eshitib turgan sahobalardan birlari Allohga qasamki, sen munofiqsan dedi. Aytayotgan gaping yolg'on dedi, sen munofiqsan dedi. Hozir Rasulullohga bu aytgan gapingni borib yetkazaman dedi. Yugurib borsalar, allaqachon vahiy tushib bo'lgan. Alloh subhanahu va taolo u sahobadan oldin Rasulullohga bu xabarni yetkazdi. Oyat nozil bo'ldi. Qul abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahzi'un dedi. Ulamolarni, qorilarni, qorni katta qorilar, qo'rqoq bunga o'xshagan urushdan qochadigan qo'rqoq odamlarni ko'rmadim degan Ubay ibn Salulning bu gapiga javoban Allohnimi? Uning rasulinimi? Uning oyatlarinimi masxara qilasizlar? Shumi masxara, shumi sizlarning ishinglar? Masxara qilishga boshqa odam yo'qmi, topolmayapsizlarmi? Dedi. Qarang, ulamolarni Alloh subhanahu va taolo shonini Allohning o'zi ismi jalolasi bilan Allohning oyatlari, shiorlari bilan va Allohning rasuli bilan yonma-yon zikr qildi. O'sha sabab bilan zikr qildi. Qani ulamolarni yomonlayotgan odamlar yuzma-yuz kelib ulamolarga bu haqiqatni aytolmasdan orqadan turib sayrayotganlar, bu qilayotgan ishlarining nifoq emasligiga qanday dalil keltira olishadi? Yuzlari yo'q. Bularning nifoq alomatiga yana bitta dalolat shuki, bular bu aytayotgan gaplariga qiyomatda javobgarlik hissidan uzoq odamlar. Chunki dunyoda qo'rqayapti-ku borib yuzma-yuz gaplashlikka. Yuzini berkitib olgan. Bu degani qiyomatga iymoni sus. Bo'lsa sus, bo'lmasa munofiq. Ha, bu gapingiz bilan voy Abdulhamid Fotih aytayotgan gaplaringizni hammasiga yuzma-yuz turgan kunda javob berasiz. Qanaqa javob berasiz? Dunyoni o'zida ko'risha olmayapsiz. Dunyoni o'zida qo'rqiyapsiz. Tanirkansiz, bilarkansiz, borarkansiz, salomaligingiz bor ekan, oilasini bilarkansiz. Hozir dunyoni o'zida ko'ra olmayapsiz, bora olmayapsiz. Duhingiz yetmayapti, kuchingiz yetmayapti hozir. Qanaqa qilib qiyomatda bunga javob berasiz? Buni o'ylayapsizmi? Demak, ulamolarga fitna qilayotganlarning qalblarida nifoqdan qolgan ta'sirot bor. Amal nifoq. Amaliy nifoq bu. Faqat biz payg'ambarlar haqida, sahobalar haqida gapirsak, ularga o'zingni o'xshataverma deyotganlarga javob. Kimga o'xshataylik o'zimizni? Bu anu Iskandar Makedonskiyga o'xshataylikmi? Yoki u jigar kasalga o'xshataylikmi? O'shalarga ergashaylikmi? Opasi Alkash, otasi betayin, onasi bola tarbiya qila olmasdan ko'cha-mo'cha daydib yurgan odamlarga ergashaylikmi? O'shalarga ergashaylikmi, birodarlar? Payg'ambarni misol keltiramiz, payg'ambarni yo'lidan yurishga harakat qilamiz, sahobalarni misol keltiramiz. Ularga bo'lgan ta'nalar bugungi kunda ba'zi peshvolarimizga bo'layotgan bo'lsa, ularni tabriklaymiz. Payg'ambar alayhissalomni yo'lida ekansizki, sizga ta'na bo'lyapti deymiz. Islom shariati majhulning gapini olmaydi. Majhulning gapini kimdir ma'ruf quvvatlasagina oladi. Ma'ruf odamlar quvvatlasagina oladi. Ulamolarga yuqorida aytganimizdek shi'a buzg'unchi bid'at toifalar, bunga xavorijlar ham kiradi. Xavorijlarning toifalari Kufani isyon qilib bosib olishgan paytida ilk kirgan uylari Hazrati Imom Abu Hanifaning uylari bo'lgan. Abu Hanifaning uylariga bostirib kelishib o'zlaricha maslahat qilishib aytishganki, Abu Hanifani ko'ndirsak, qolgan hammasini ko'ndiramiz deyishgan. Kirib Abu Hanifaga bosim o'tkazishgan. Abu Hanifa radhiyallohu anhu ta'riz yo'li bilan gap o'yini qilib chiqib ketganlar.
İmam Ahmet ibn Hanbel'ni mutezileler yomon ko'rishgan. Nimaga? Bid'at ahlining ummat ichiga kirib kelishida ulamolar eng mustahkam qo'rg'on hisoblanadi. Ulamolarning atrofida yig'ilib, ulamolarning atrofiga, ularning himoyasiga jamlangan ummatni hech kim hech qachon yenga olmaydi. Qachon ulamolarni o'zi ummatning o'zi yeyishi boshlasa, bu ummatni boshqa millat bemalol kirib yeydi. Ahli bid'at ulamolarni yomon ko'radi. Shi'a bo'lsin, xavorij bo'lsin, mu'tazila bo'lsin, jahmiy bo'lsin, turli xil. Islom muxolifatlari ulamolarni yomon ko'radi. Ular dahriylar bo'lsin, missionerlar bo'lsin, turli xil toifalar, ya'ni radikal tushunchadagi siyonist tashkilotlari bo'lsin, bular ulamolarni yomon ko'radi. Siyonizm tashkilotining protokollar degan jamlanmasi bor. Siyonizm tashkilotiga oid deyishadi. Turli xil tortishuvlar bor kimga oid, oidmasligi to'g'risida. Lekin siyonizm tashkilotining o'sha masonlarga topshiriqlari bor. Shuni 6-bandida bo'lsa kerak, banda ismidan chiqmagan bo'lsa, 6-bandida aytadiki, har qanday holatda deydi, islom peshvolarini obro'sizlantirish kerak deydi. Nima qilib bo'lsa ham deydi, islom peshvolarini obro'sizlantirish kerak, chunki islom peshvolarini obro'sizlantirgandagina biz islomni aslini obro'sizlantira olamiz deydi. Protokolda yozilgan narsalardan. Bunga misol deb nasroniy toifani, nasroniylarni, poplarini, rohiblarini, ularni qissislarini obro'sizlantirib, bugungi kunda nasroniylikning asl tamali cho'kib bo'lganligiga shu orqali erishganlarini aytishadi. Shu orqali erishganda aytishadi. Va bugungi kundagi vazifalarimizdan biri islom ulamolarini obro'sizlantirish deydi. Shuning uchun mazhab boshilarini haqorat qiladiganlarga orqasidan pul tikadi bular. Ulamolarimizga ta'na qilib kitob yozganlarga pul berishadi. Tirik ulamolarimizga ta'na qiladiganlarga xayrixoh bo'lishadi. Bu islom muxolifatining misollari. Munofiqlarning misolini yuqoridagi Tavba surasida keltirdik. Munofiqlar ham islom ulamolarini yomon ko'rishadi. Oddiy xalq ulamolarga ergashadi chunki. Yana bir toifa bor, bu o'zimizning ichimizdan bo'lgan, islomni yangi tushunishga harakat qilayotgan. Islomiy bilimlari u qadar shakllanmagan, lekin yangi ta'sir bo'lganligi uchun ilk suhbatdan ta'sirlanadigan yoshlarimiz, ilk islom haqidagi tushunchalarni qabul qilayotgan birodarlarimiz. Bular bizni birodarlarimiz. Bular o'sha ommaviy tushuncha tarqatadigan, yuqoridagi uslublar bilan jamlangan islom dushmanlarining harakatlariga qurbon bo'layotgan bechoralarimiz. Bular o'zlarining qaynoq hissiyotga to'la bo'lgan fikrlari bilan ko'pincha tanqid ma'nosida, haqni gapiryapman degan ma'noda yuqorida sanagan ahli bid'atlarimizning uslubiga tushib qolishadi. Endi bu gapimga men isbot sifatida bu gapni 1 yil oldin ham, undan oldin ham bir xil pozitsiyada turib aytib kelyapmiz. Xatokor bo'lsa ham ulamolarimiz bizni ulamolarimiz. Xato qilsa xatolariga ergashmaymiz, lekin ulamolarimizni ulamolarimiz deb bilamiz. Xato qilsa ham ulamolarimizni begonalar oldida muhokama qilishlikni gunohi kabiralardan deb bilamiz. Bu meni gapim emas, Ayz ibn Abdussalomni gaplari. Ulamolarni muhokama qiladigan maydon jamoa joy emas. Xato bo'lsa-da xatodan xoli emas ulamolar, albatta. Bugunning ulamolarini himoya qilish ummatning zimmasining vojibotlaridan. Endi tanqid qilayotganlarni qarang. Sunnatni inkor qiladigan yuvuqsizlar.
eng ko'p ishlatadigan gapi saroy mullalari, ulamolar, chala mullalar. O'zini jadidchiman deyotgan neojadidchilar, islomdan i harfidan xabari yo'q, islomning asoslariga umuman yaqinlashib kelmagan, ilm o'qigan bo'lsa faqat alaqayerdagi jindilarning kitobini o'qib olgan ba'zi neojadidchilarni asosiy islom haqida gaplari chala mullalar, saroy mullalari. Uslubni ko'ryapsizmi? Ahli bid'at hammasi saroy mullalari degan kalimani ishlatadi. Ahli bid'at. Xavorijidan tortib, Shi'asidan tortib, Jahmiyisidan tortib hammasi. Hizb-i Tahrir ham asosiy lug'atlardan biri saroy mullalari, ulamolarga tosh otadi. Uslubni ko'ryapsizmi birodarim? Missionerlar, siyonist tashkilotlari bular hammasi orqasidan hop-hop qilib turganlar. Bos, gazni bos deb turganlar. Mana shu narsaga. Endi eng qizig'ini ko'ryapsizmi? Iskandar Makedonskiy degani chiqdi. Bir paytlar ochiq, oydin kufr kalimalari bilan islomni haqorat qilgan zot bugun ulamolarimizni tanqid qilyapti. Ey Abdulhamid Fotih, xijolat qilmayapsanmi? Uyalmayapsanmi qaysi saftaligingga? Sen aytmoqchi bo'lgan gaplarga javob bo'ldi. Bir gapga bitta javob bor. Hijob farzmi? Farz. Musulmonlar buni farziyatiga e'tiqod qiladi. Amal qila olmaslik gunohkor bo'ladi, kofir bo'lmaydi. Lekin ey Abdulhamid Fotih nomini qo'yib olgan yuzsiz. Kimning safida ekanligingga xijolat qilmayapsanmi? Xijolat qildi. Ochilib qoldi basharasi. Nimaga ochildi? Mana mana bolaga ishonmanglar, bu imomlarimiz tanqid qilyapti deb o'zicha uzr aytyapti. Uzr aytma. Uzr aytmasan, uzr aytadigan maqomda qolganing yo'q. Sen tavba qil. Tavba qil ulamolarni orqasidan chaynashdan. Kuching bo'lsa, haqiqatda samimiy bo'lsang, haqiqatda Alloh bilan qiyomat kunida yuzlashlikka iymoning bo'lsa, bugun kel, birlashib boraylik imomlarimizni oldiga. Kim xato qilyapti? Uslublar islomga qarshi bo'lgan janglarda bir xil. Men uslubiyat haqida avval gapirgan edim. Xavorij bilan Dahriyning uslubi uslubda birlashadi bular. Dahriy xudoni inkor qiladigan odam qanaqa uslub qo'llasa islomga qarshi. Bu uslubni xavorij ham qo'liga olgan. Shi'a ham qo'liga olgan. Bugungi kundagi yuzini berkitib olganlar ham qo'liga olgan. Ijtimoiy tarmoqda o'zini xohlaganini qilib gapirib shu ishlarini amalga oshirishyapti. Birodarlar, bu fadakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin oyatiga mistoq o'raloq gapiryapman mu'minlarga eslatma. Birodarlarimga, Alloh uchun muhabbatlashgan yor do'stlarimga eslatma bu. Munofiqlarga Alloh subhanahu va taoloning va'dasi bor. Ularni biz muhatob olmaymiz. Din dushmanlariga Alloh subhanahu va taoloning va'dasi bor. Biz o'zimizni o'zimiz himoya qilishimiz kerak. Biz musulmon shaxsiyat sifatida ahli sunna val jamoaning aqidasida Imom Tahoviy aytadilarki, salaf va xalaf ulamolarni hurmat qilish, e'tirof qilish, agar ular xato qilsa ham ularni qadrini ko'tarishlik ummatning burchi deydilar. Bizni vazifamiz bu matnlar bular. Men o'ylab chiqarayotgan fikrlar emas. Ming yillik tarixga, ming yillik tajribaga, ming yillik g'alabaga nasibador bo'lgan matnlar bular. Amal qiling, shunga g'alabaga sherik bo'lasiz. Bu fitnachilarga nomini turli qilib nom qo'yib olgan, yuzini ocha olmay turgan odamlarga mahliyo bo'lmang. Ularning ajsomlari, ularning jismlari sizni ajablantirmasin. Juda ko'p munofiqlar juda chiroyli insonlar bo'lgan. Ular sizni ajablantirmasin. Gaplari, gapga ustaliklari, bunaqangi gaplarini burib, bir insonning gapini olib, o'zlari unga ma'no yuklab, mana shu gapni gapirdi bu odam deb tarqatishlari sizni aldab qo'ymasin. Ey birodarim, bu dunyo vaqtincha. İmtihan her birimizin başımızda var.
Biz siz bilan bizning vazifamiz islom dushmanlari birlashib reja tuzgan rejasini buzishimiz kerak biz. Bu reja sizni bizlarni peshvolarimizni obro'sizlantirishga qaratilgan. Nima bo'lsa ham peshvolarni himoya qiling. Xatolarini masalan bir farazan deylik, bir imom chiqdi-da aroq ichsa halol desa, u gapiga ergashmang. Ergashmang, bu gap bo'lish mumkin emas. Lekin ta'vil qiling, bu domla jinni bo'lib qopti deng. Mayli, o'zingizcha ayting shuni. Yo'q, kimdir majburladi deng. Kimdir uni shu gapni gapirishlikka majburladi balki deng. Yoki tilida biroz toyirish bo'ldi deng. Aroq devorda shekilli, asli asal demoqchi edi balki deng. Hozircha birdan ko'chaga chiqib ayyuhannas somay. Vazifamiz bizni, o'y musulmon birodarim, bizni vazifamiz bu. Shariat ko'rsatgan ko'rsatmamiz bu. Imom Buxoriyga bu ishni qilmadimi? Dimashqda, Shomda. Imom Buxoriydan masjidda mihrobda turib savol so'rashdi. Qadar haqida nima deysiz deyshdi. Imom Buxoriydan masjidda turib, mihrobda turib so'rashdi. Qur'on mahluqmi deb so'rashdi. Imom Buxoriy Qur'onning kalimalari lafzimiz mushaf mahluq deganlarida mana bu yuzini berkitib olgan odamlar Imom Buxoriyni qadariga aylantirib yuborishdi. Gap tarqatib yuborishdi. Qur'onni mahluq dedi deb. Imom Buxoriyga shunaqa ta'na bo'ldi. Imom Shofiyiyni Misrda urib qovurg'alarini sindirib qo'yishdi. Gaplarini noto'g'ri talqin qilishib. Qancha bunaqa misollarimiz bor. Biz imomlarimizni himoya qilishimiz kerak. Imomlarimizning imomlik shiorlarini himoya qilishimiz kerak. E'tibor bersangiz, asosiy gap imomlar adashgan, imomlar xoin, imomlar sotilgan, nimaga qo'shib aytilyapti? Nima uchun islom terror dini, islom terroristlar, islom radikallari degan gapni gapirganda g'ashimiz kelardi. Islom bilan terrorning nima aloqasi bor? Nimaga yonma-yon zikr qilishyapti? Islomni terror qilib ko'rsatish uchun. Nimaga xiyonatni, xoinlikni faqat imomlarning nomi, imom kalimasining nomiga qo'shishyapti? Chunki imomlarni obro'sizlantirish kampaniyasi bor. Munofiqlar tomonidan, dahriylar tomonidan, din dushmanlari tomonidan va ahli bid'at tomonidan urinishlar bor. Bu urinishlarga xizmat qilib qo'ymang, birodarim. Yuzini berkitib olgan, o'zini turli xil nom bilan nomlab olgan bu sharlatonlarga aldanmang, birodarim. Yuzini berkitish aytmas, aslan. Yuzini berkitsin, mayli. Lekin yuzini berkitib falon imom xoin deyatgan odamning xoin ekanligi yuzda yuz. Chunki nima uchun falon imom xoin deb aytishga jur'ating yetyapti-yu, bu gapni aytayotganda yuzingni ocha olmayapsan? Nimaga? Xiyonating bor chunki. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatida bardavom qilsin. Aytmoqchi bo'lgan gaplarim o'zi shulardan iborat edi. Umumiy xulosa shu. Biz peshvolarimizni himoya qilamiz. Ulamolarimizni Allohning nazdida qadri oliy ekanligini e'tirof qilamiz. Ulamolarimizni o'zimiz tushunib tushunmagan xulosa bilan amal qilmaslikda ayblamaymiz. Amal qilmayotganligini isbotlash uchun bir qancha shartlarni ro'baroga keltirishimiz kerak. O'sha shartlarni ro'baroga keltirsak, ana undan keyin uning o'ziga borib aytamiz. Ularning qoqilishlari, xatolarini ko'pchilikni oldida muhokama qilmaymiz. Imomlarimizni ma'sum demaymiz. Imomlarimiz gunohdan xoli, pok demaymiz. Hijobni farz deymiz. Alloh harom qilgan narsalarni harom deymiz. Alloh buyurgan farzlarni farz deymiz. Buni inkor qilganlarni, inkor qilganlarni isbotlaymiz, haqiqatda inkor qilyaptimi? Haqiqatda inkor qilsa, takfir mavzusiga biz mas'ul emasmiz. Alloh insof bersin, tomi ketibdi deymiz. Buni ommani ichida muhokama qilmaymiz. Agar bu gap peshvolarimizdan bo'lsa, shaxsiy manfaat uchun ommaning zarariga ishlamaymiz. Shaxsiy manfaat shu profillar ochib olib, ba'zilar pulga ishlaydi. Sunnatni inkor qiladigan toifalardan bittasi bor edi. Laylo deb nomini ochib olardi.
shu qo'lga tushgan. Hozir yuribdi ba'zi joyda adminlik qilib. Ayol kishi hayoti tamomila omadsizliklarga to'lgan, kim qancha pul bersa o'sha pulni olib ishlaydigan ayol. Bor hayotda bor shular, sunnatni inkor qiladiganlar. Eng ko'p ishlatadigan kalimasi chalamullalar. O'shalar sizni bizni chalamulla deyotgan bo'lsa faxrlanavering. Sardor Salim aytardi meni chalamulla deb. O'zi to'la mullamikin? O'zi to'la mullamikin? Dahriyni Alloh rahmat qilsin deb yuribdi. Dahriyga Alloh rahmat qilsin deb bo'lmaydi desak bizni chalamulla deyapti. Qiziqmi? Qiziq. Mana bu narsalarga e'tibor berishimiz kerak, shu xulosalarni o'zimizga xulosa sifatida olishimiz kerak. Savol javob qilamizmi yo asr bo'ldimi? Asrga bor ekan. Savol javob mavzuga aloqador tegishli narsalar bo'lsa qilamiz. Ya xulosalarni ba'zilarini yana aytib ketay. Ulamolarni faqat o'lganlarinigina ulamo demaymiz. Bugungi kundagi ulamolarimizni bugunga yarasha ulamolar deb e'tirof qilamiz. Ular imomlarimiz, peshvolarimiz, mihrobda turib xalqga islomdan, dindan, qola rasululloh, qola Alloh deb da'vat qilayotgan ulamolarimiz deymiz ularni. Har bir maqomga, har bir zamonga o'zini yarasha ulamosi bo'ladi. Bugungi ulamolarimizni tanqid qilayotganlar kaltakning bir uchi o'zingizga borib tegayotganini esdan chiqarmang. Ulamosini yomonlayotgan millat o'zini yomonlayotgan bo'ladi. Sanga yarasha o'sha ulamo. Sen tanqid qilayotgan tanqid sening samarang, sendan chiqib kelyapti. Qiziq bir o'xshatish bor. Suhbatimizga biroz bezak bersin. Qadimda qutbi zamon zamonaning avliyosi degan bir tushuncha bo'lardi ekan. Odamlar juda taqvodor bo'lib ketganiga o'zining zamonasidagi qutblarni, ya'ni zamonasining avliyolarini bilishar ekan. Buyuk zamonaning avliyosi kim desa, bir kishi gazlama sotadigan tijoratchini ko'rsatishibdi. U odam borib sinab ko'ray, haqiqatda shu odam bugungi zamonning avliyosimi, shu bugungi kunning haqiqiy valiylaridanmi deb gazlamadan, mana bu oqidan 5 gaz o'lchang debdi. 5 gazni o'lchab turib, kesib turib, o'rab bersa, "Ya bu yoqmadi menga, narganisdan 3 gaz" debdi. Bo'pti deb uni olib, yana 3 gazni kesib, 3 gazni bersa, "Bu yoqmadi, narganisdan bering" debdi. Xullas 5-10 marta kestirib materiallarini olmasdan ketib yoribdi. Hammasiga qo'lini ko'ksiga qo'yib, gazlamachi. "Sizni ehtiyojingizni qondiramanman" deb, hech bitta ta'na qilmasdan, "Xo'p bo'ladi" debdi. U odam haqiqatda shu bu bugungi zamonamizning valisi bu. Deb bir qancha muddat o'tgandan keyin kesa gazlamachi vafot topgan. Endi odamlardan so'rabdi, bu zamonning, bu davrning qutbi kim? Desa qassobni ko'rsatishibdi. Qassob oldiga borib bir sinab ko'ray deb, "Hazrat, menga go'shtni falon joyidan bir kilo torting" debdi. Tortib o'rab bersa, "Yo, bu yoqmadi, narigi tomonidan, sonidan, ichki sondan, tashqi sondan" deb 3-4 gapirgan ekan. Bu pallani optida tarozini, pallasini. Haligini boshiga taq deb urib, "Gazlamachi o'lgan, hozir qutblik qassobga qolgan" debdi. Bu o'sha zamon davr o'tishi bilan u peshvolarning o'sha zamonga, davrga, xalqqa munosib ekanligiga bir latoyif sifatida qadim kitoblarimizni ulamolarimiz keltirgan. Misol tariqasida. Hozir gazlamachi yo'q hozir. U biz siz bilan biz o'ylayotgan gazlamachi emas. Bugungi kunning zamonaning ulamolari. Shu siz bizga mos ulamolar. Shuni qadrlaylik borini. Nima qilasiz? Rahmatulloh domlani yo'qotdingiz. Nima qilasiz? Abdulhamid Fotihni olib borib o'tkazib qo'yasiz mehrobingizga? Abdulhamid Fotihga odamlar ergashadimi? Kim u deydi odamlar? Qattan bilasiz uni profilda kim o'tirganini? Bilmaymiz-ku, kim kimga ergashaylik?
Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam noma'lum da'vatga ergashib o'sha yo'lda o'lgan, jahiliyat o'limida o'lgan deganlar. Noma'lum bayroq ostida. Noma'lum odamga ergashib bo'lmaydi. Islom shariatida noma'lum shaxslarga ergashib bo'lmaydi. Va tanqid qilyapman degan erkak rijol, ruschasiga aytganda mujik yuzini ko'rsatish kerak. Haqiqiy erkak bo'l, chiq maydonga. Ko'rsat, yuzingni ko'rsat, bahs qil, o'rtada ochilsin hamma narsa. Shaytonga o'xshab ko'rinmasdan o'zing hammani ko'rib turasan. Sen haqingda gapiramiz desak, yo'q. G'irromchi futbolchilar bular, g'irromchi. Bitta tomonga vara tarqib qo'yishgan, darvoza bitta tomonda. Bizni darvozaga turg'izib qo'yishgan. Bizga kapton tepi yotishibdi. 10 yil tepsangiz, 20 yil tepsangiz bitta yarimta gol o'tib ketadi-da bizda nima ayb? Ha sizdan bizga bir darvoza bering, biz ham tepaylik hech yo'q. Yirtiq oyog'imiz bilan tepaylik hech yo'q biz ham. Faqat koptogni biz qabul qilavermaylik, hamma zarba bizga kelavermasin. Ha siz darvozani qo'yib qo'ying, qanaqangi shashparang qilib tashlaymiz. Darvozangiz bo'lsa yuzini ochsa zulm bo'lmaydimi deyaptilar. Yuzini ochsa zulm bo'ladigan bo'lsa, yuzini berkitib olib zulm qilmasin. Abu Ali Abdullayev yuzini berkitib olib zulm qilmasin. Yuzini berkitib yuraversin, o'zini amniyati, o'zining xavfsizligini himoya qilsin, oilasi, ahli ayoli, nomusi, arzini himoya qilsin. Gap bo'lishi mumkin emas. Lekin yuzini berkitib olib, Abdulhamid Fotih deb o'tirib olib, noma'lum yuz bilan falon imom undoq, piston imom dunyo parast, mol parast deb o'tirmasin-da. Unaqa demasin-da. Tanqid bu insof bilan bo'lsin. Ikki tarafga yonma-yon qo'yaylik-da. Ba'zilar aytadi, ularni basharasini nima qilasiz? Basharasini hech narsa qilmayman. Bir xoinni basharasini ko'rsam tupurgim keladi-yu. Ba'zan tupurgi ham isrof. Kecha bir xoinni ko'rib qoldim, kelib so'rashishga duhi yetmayapti, kuchi yetmayapti, yuragi dov bermayapti. Chunki men uning yuzlarini ko'rganman. 2, 3, 4, 5 yuzi bor odamlar bor. O'zini juda alloma qilib ko'rsatadi, alvalo bal baro deb gapiradi. Undoq qilishimiz kerak, undoq qilavadirg'onimiz biz mundoq qilavadirg'onimiz deydi. U asli xoin, orqadan turib olib bu Amerikadagi safsatavozlarga o'ynashlik qiladi, o'ynash. Pulga o'zini sotadi. Xullas, suhbatimizni to'xtata qolamiz. Biz bir joyga va'da qilgan edik, to'rga hozir esimga tushib qoldi, borishimiz kerak ekan. Savol-javoblarimizni Alloh nasib qilsa, vaqtga qarab yana davom ettiramiz. Haq bilan botil ajrab boryapti. Alhamdulillahi robbil alamin. Millatimiz, xalqimiz, xususan Facebook tarmog'ida, ijtimoiy tarmoqlarda kim nima bilan shug'ullanayotgani, kim qaysi jamoaga o'zini tortayotgani ma'lum bo'lib boryapti. Biz o'zimizga muhabbatli bo'lgan, o'zimizni jamoamiz ahli sunna val jamoaga mansub bo'lgan birodarlarimizni haq yo'lda ko'rishni istaymiz. Botilga hamsoya bo'lmaslarini xohlaymiz. Botilga ko'makchi bo'lmaslarini xohlaymiz. Va dunyoda ham saodat topib, oxiratda ham saodatli bandalardan bo'lishlarimizni xohlaymiz. Imomlarimizni xatodan xoli demaymiz. Yana qaytib aytaman, xato hammada bor. Lekin imomlarimizni xato qilishlarini kutib yashamaymiz. Xatolaridan imkon qadar, sharoit ko'targunga qadar ko'z yumamiz. Hech iloji bo'lmagan paytida uni xatoni o'ziga nisbat beramiz. Islomga imomlikka nisbat bermaymiz. Ulamolikka nisbat bermaymiz. Xato shaxsning xatosi. Imomlikning xatosi emas, ulamolikning xatosi emas. Mana shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bizlarni ahli ilmlarga muhabbatli zotlardan qilsin. Farzand zurriyotlarimizdan din shariatga xalq millatga, ummatga xizmat qiladigan ulamolarni o'zi yetishtirib chiqarsin. Bu o'tgan
kam ajr mukofotlar bersin. Ularni siyohlarini shahidlar qoniga tenglashtirsin. Bugungi yashab turgan ulamolarimizni boshlaridagi sinovlarini yengillatsin. Iymonlarini mustahkam qilsin. Haqda sobit qadam qilsin. Sabrlariga Haq subhanahu va taolo ulkan ajrlar ato qilsin. Kelajakda ham ulamolarimizni himoya qiladigan bu ummatni Xudoy taolo o'zi qalblarini tavhid kalimasida birlashtirsin. İki dünya saadetine parçalarımızı eriştirsin. Subhanakallahumma ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente ve nestağfiruk. Ve netubu ileyk. Ve ahiru da'vana anil hamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.